Paxtaot tumani 38-maktabda Jismoniy imkoniyati cheklanganlar uchun lift podъемник 2 etajli mo'ljallangan 2 qavatli uchun xavfsizlik nuqtai nazaridan karta orqali ochiladi. Yo'q bola ochib o'ynamasligi uchun. Ochgan holatda kiramiz. Yana bittasi eshik ochiq holat turganda lift o'chadi, datchigi bor. Qachon eshik yopilsa, keyingina yonadi. Eshik ochganda lift o'chadi avtomatik xavfsizlik uchun. liftimiz pastga tushayotganda mabodo tagida bironta odam bo'lib qolsa, datchiklar qo'yilgan, avtomatik to'xtaydi urishiga. Sirazi to'xtaladi. U qanday holatda bo'lishiga qat'iy nazar, avtomatik datchik yo'llangan. Sirazi to'xtaladi. Zamokda yana bitta nusi bor. Kartadan tashqari kartadan tashqari bu qo'lga ham. Отпечатка. Keyin yana bular kod qo'yishdi. 1984 rishotka. Keyin ochiladi. Bundan tashqari telefoningizda purlajeni orqali ochsangiz ham bo'ladi. Bundan tashqari kaliti. Bundan tashqari, u batareya tugagan paytda korobkada mana kalit turibdi. Mana kalit orqali olsa bo'ladi. Shunda topshirdik mana. Pastepani aytib topib olasiz. Bizning